Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumani harbiy qismida tumanning 1-sektoriga tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda biriktirilgan mahalla yoshlari o'rtasida majmuaviy musobaqalar o'tkazildi. Musobaqa tumanning Do'stlik, Nurli kelajak, Naymankol va Yangi imkon ol fuqarolar yig'ini yoshlari qatnashdilar. Shu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va dam olish kunlarini mazmunli o'tkazish bo'lib hisoblanadi. Musobaqa zakovat intellektual o'yini bilan boshlanib, qizg'in muzokaralar bilan o'tkazildi. Zakovatda Naymankol ol fuqarolar yig'ini yoshlari ko'proq savollarga javob berib, g'oliblikni qo'lga kiritdi. Savollarni tuman axborot kutubxona markazi xodimlari tomonidan tuzildi. Sportning arqon tortish musobaqasi ham qizg'in tortishuvlarga boy tarzda bo'lib o'tdi. Ushbu bellashuvda Do'stlik ol fuqarolar yig'ini yoshlari hammadan peshvoz chiqib, g'oliblikni qo'lga kiritdi. Musobaqa davomida kim epchil, kim chaqqon harbiylashtirilgan estafeta va mohir mergan sport turlaridan musobaqalar o'tkazildi. Harbiylashtirilgan estafetada dastlab belgilangan qurolni noto'liq qismlarga ajratib, keyin 100 metr masofaga tezlik bilan yugurib yarador safdoshiga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, dastlabki maraga yetib kelib qurolini yig'adi. Do'stlik ol fuqarolar yig'ini yoshlari g'oliblikni qo'lga kiritdi. Mohir mergan musobaqasida har bir jamoadan bir ishtirokchidan qatnashdi. Bunda pnevmatik quroldan 10 metr masofadagi nishonga o'q uzishdi. Jamoalardan ishtirokchilar o'zlarining mahoratlarini ishga solgan holda bellashdilar. Yangi makon ol fuqarolar yig'ini yoshlari jamoasidan ishtirokchi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Musobaqa so'ngiga umumiy natijalarga ko'ra g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalarga esdalik sovg'alari va diplomlar bilan taqdirlandilar.